Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli körümeller. İstiklal kündülü haberlerini görüşünün kızın karşılığımız. Mən Erşidin İdikot. Tövende vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya kün tertibiyle alakadar mühim haberlerini huzurunla sunumuz. Kanı dıktınlar ekranımızı bulsun. Xtay meblağ salgıçıları Vietnam'a köçüşkü başlayan. Xtay meblağ salgıçılarının Amerika'nın tamojina bejiden saklanış üçün Vietnam'a yötkülü vatqallığı məlum bolmaqta. Janubi Xitoy Sehr gazetasining 29 noyabr xabar qilishicha, yaqindan beri Vietnam tixmi ko'p chat el shirkatlarini jalb qilishga boshlagan bo'lib, bu shiddat bilan o'rlash 2018 yili Amerika Xitoy import mollarga tamojina beji qo'yganda boshlangan bo'lib, nurg'un Xitoy shirkatlari iqtisodiy xirislarga taqabul turish uchun Vietnamda tijorat o'rni ta'sis qilishni o'ylashgan. Garchi Vietnam bu o'zgarishlardan naf olgan bo'lsa-mu, ammo Donald Trump prezidentlik vazifasini topshirib olgandan keyin Amerikaning Xitoyning import mollaridan tixmi ko'p boj olishni planlayotganligi sababli kelgusida aniqsizlik mavjud ekan. Bildirilishicha, Xitoyning Vietnamga solgan mablag'i ko'rinarlik oshgan. Xitoy yangi turlarda eng ko'p chat ellik mablag' solg'uvchilarga aylangan bo'lib, umumiy mablag'ning 30%ga yaqin nisbatni egallagan. Litvaniya Xitoyning 3 diplomatini quvlab chiqardi. Litvaniya Xitoyning Litvaniyada turishliq 3 nafar elchixona amaldorini chegaradan quvlab chiqargan bo'lib, bu qaror Baltiq dengizidagi suvosti kabelining kesib o'tilish vaqasiga chetishliq bo'lishi mumkin ekan. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, Litvaniya hukumatı 29 noyabr Xitoy elchixonasining 3 xizmatchisining quvlanganligini e'lon qilgan, ammo bu 3 diplomatni quvlab chiqarishning sababini aniq etmagan. Bildirilishicha, noyabr ayining 30-larida Baltiq dengizidagi Shvetsiya dengiz tavalligida 2 dengiz osti kabeli kesib o'tilgan bo'lib, kabellarning biri Shvetsiyaning Gotland orolini Litvaniya bilan tutashtirgan ekan. Navbatda Shvetsiya dengiz osti kabelining buzilishiga qarata tekshirishni boshlagan. Dengiz qatnashini nazorat qilish punktining sog'liq ma'lumotlariga qaraganda, jinoyat gumondori Xitoyning Yiping 3-chi nomli paroxoti bo'lib, dal kabel kesib o'tilganda shu rayondan o'tgan. Litvaniya tashqi ishlar ministrligi juma kunidagi bayonotida Xitoy vakillar umikining 3 a'zosi Litvaniyada qarshi ilinmaydigan shaxslar qatoriga kirgizildi degan. Litvaniya tashqi ishlar ministrligi quvlab chiqarishning konkurs sababini uturg'a qo'ymagan bo'lib, faqat Xitoyning Vina ahdnomasiga va Litvaniya qonuniga xiloflik qilganligini bildirgan. Fransiya xabar agentligining qayd qilinishicha, Xitoy bu masalada hech qanday mas'uliyatni ustiga olmaganligini, tekshirishga hamkorlashishni xohlaydiganligini bildirgan. Xitoy bilan Rossiyaning aeroplanlari Yaponiya dengizida birlashma chorlash o'tkazdi. Xitoy bilan Rossiyaning bombardimonchi aeroplanlari Yaponiya dengiz tavalligida birlikda havo chorlagan. Xitoy mudofaa ministrligining bildirishicha, 29 noyabr Xitoy bilan Rossiya Yaponiya dengizida birlashma havo chorlash harakati ijro qilgan. Bu ikki tarafning 2019 yildan buyonki 9-chi qitimliq harakati bo'lib, chorlash ikki tarafning yillik harbiy hamkorlik planining bir qismi ekan. Xitoy bilan Rossiya armiyasi bu yil 7-chi oydagi oxirgi harakatida Bering dengizida birlashma chorlash harakati ijro qilgan. Buning ko'rinarlik alohidaligi shuki, bu Alyaskaga yaqin joyda o'tkazilgan 9-chi qitimliq manevri bo'lib, Amerika va Kanadaning kurashchi aeroplanlari va bombardimonchi aeroplanni to'sib olgan. Xitoy taraf bu chorlashlarning hech qanday 3-chi bir tarafni nishonlamaydiganligini, bu harakatining navbatdagi geopolitik muhitining qanday bo'lishining qat'iy nazar xalqaro qoidaga uyg'un kildiganligini da'vo qilgan. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Koreya bu chorlash harakatiga norozilik bildirgan bo'lib, Xitoy va Rossiya aeroplanlarining Koreya havo mudofaa rayonida 4 soatga yaqin harakat qilganligini, bu jarayonda biror to'qinish kelib chiqmaganligini aytgan. Suriyadagi qurolli guruhlar Halab shahrini qo'lga kirgizdi. Suriyada Bashar Asad hokimiyatiga qarshi qurolli guruhlar 27 noyabr Halab shahriga keng ko'lamli hujum boshlagan bo'lib, eng yangi xabarlarga asoslanganda Halab shahrini asosan kontrol qilgan va Halab vali mahkamasini egallagan. Turkiya A xabar televiziya kanalining bugungi xabarida bildirilishicha, Suriyaning Halab viloyatida 27 noyabr tong saharda Bashar hokimiyatiga qarshi qurolli guruhlar bilan Bashar Asad kuchlari o'rtasida to'qinish boshlagan va to'xtamay davomlashgan. Hay'at Ashab boshlig'idagi qurolli guruhlar qisqa vaqt ichida Halabning g'arbida 32 yezining kontrolligini qo'lga kirgizgan. Qurolli guruhlar 28 noyabr yana Halab bilan Idlib viloyatida jami 24 yezini qo'lga kirgizgan. Ular Halab shahrining atrofidagi mahallalarga 1 kilometrgacha yaqinlashgan bo'lib, taxminan 400 kvadrat kilometr joyni egallagan.
Bu jarayonda qurolli guruhlar Halabdagi Nayrab harbiy aerodromiga odamsiz uchqu apparatlari bilan hujum qilib, bir tik uchuvchini portlatgan. 29 noyabr xabar qilinishicha, Bashar Asad hokimiyati kuchlari qurolliqlarning hujumlariga bardoshlik berilmay qichishga boshlagan bo'lib, Bashar Asadning necha o'nlagan askari asir qilingan. Qurolli guruhlar Halab shahridagi turmalarning qulublarini chiqib, tutib turilgan asirlarni qutqizgan. Qurolli guruhlar kontrol qilgan rayonlarda Bashar Asad hokimiyatining ig'ir tipli qurol-yarog' iskidatlaridan nurg'un harbiy avtomobil va qurol-yarog'larni qo'lga tushirgan. Ma'lum bo'lishicha, yurt makonlaridan ayrilgan taxminan 10 ming puxra Idlib atrofida panohlanmoqda ekan. Biden Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumini aybladi. Amerika prezidenti Jo Biden Rossiyaning Ukrainaga qilgan havo hujumini aybladi. Aqsaray tarafidan e'lon qilingan bayonotga asoslanganda, Jo Biden Rossiyaning Ukrainaga qilgan havo hujumini hayron qolarlik hujum deb ayblagan. Hamda Amerikaning Ukrainaga davomli yordam beradiganligini ta'kidlab, Amerika Ukraina va Ukrainaning erkinlik kurashini qo'llash uchun 50 dan ortiq davlat bilan birlikda harakat qilmoqda degan. Biden Rossiyaning havo hujumi natijasida nurg'un Ukraina fuqarolarining to'ksiz qolganligini bildirgan. Hamda Amerika hukumatining Ukrainaning qishqa tayyorlik qilishi uchun energiya to'rining chidamchanligini oshirishga yordam qilish xizmatlarini davomlashtirayotganligini qayd qilgan. Rossiya tunugun Ukrainaning Vinnitsiya shahriga boshqurilgan bomba bilan hujum qilgan edi. Hujum natijasida puxraviy ul aslahalar og'ir ziyonga uchurgan edi. Hurmatli ko'rimlar, bugungi xabarimiz mushu yerda ayoqlashdi. Ko'rganingizga rahmat. Ertangi programmada ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Allohga amonat.